Oston O'runov, Oston O'runov ikkita uchta himoyachini aldab o'tib ichkariga yorib kirdi. Zarba! Gol, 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 gol! Gol, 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 gol! Bir o'zi. Bravo, bravo, senyor. Oston bir o'zi solo yurish bilan yakunlayapti. Salah, e'tibor qaratish kerak. Zarba yo'llandi, yaxshi. O'zi to'g'rilab ketdi Abduvohid. Uzr so'rayapti. Oston O'runov yana to'pni qabul qilib ichkariga yorib kiryapti. Ostonning zarbasi va to'p darvoza to'siniga tegib. Hoppa, devorchi ishlaganini qarang. Bu Ostonga yetkazib berdi. Oston o'ng qanotga. O'zi yorib kiryapti, zarba yana bitta bo'ladi. Yana Ha, Oston. yaxshi. Oston ketdi, ketdi, ketdi. Hoppa! Fil, darvoza bo'sh, lekin bu o'tkir burchak. Oston gol! Gol! 2-0. Taymda mustahkamlab qo'ymoqda ustunligimizni Oston O'runov. Boyatdan beri aytdim, Otabek bilan zo'r juftlik hosil qilishgan. Nasrullayev ikkinchi qavatda xavfli. Sherzod Nasrullayevdan jarima maydoniga. Ildor! Uh!